Eh, men omadsizman. Nega desanglar, sizlar. Yo'q, sizlarda ayb yo'q. Men yaxshi video yasaolmaymanmi? Sizlar meni mensimaysiz. Mani obunachim kam bo'lsa, sizlarga obunachisi ko'p odamlar yoqadi. Masalan, Heger. A, to'g'rimi? Oxirgi kunlarda YouTube'dan ketgim kelyapti. Eh, mana ishlaringda bor. Qancha yildan beri YouTube'daman? Taxminan 4 yil. Agarda shuncha o'sha Hegerga obuna bo'lganlar menga ham obuna bo'lishsa, balkim men ham bir qadam osharkanman. Lekin man obunachim kam. Men hech qachon Hegerdan yomon bo'la olmayman. Balkim sizlar meni oldimda qo'llab-quvvat tursanglar, o'sha Hegerdan bir-biridan qiziq video chiqarardim. Lekin endi kech. Hammalaringga rahmat. Sizlar bilan vaqtim chog' o'tdi. Xayr.